Nechi pul оборот qilish? Nechta narsa sotish? 1 million dollar. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Toshkentdamiz, xudo xohlasa yana. Sardor aka bilan ko'rishdik. Sardor aka. Sardor akam 1,5 yil bo'ldimi? Sardor aka. Ha, 1,5 yil bo'ldi. Ko'rishib turamiz aka bilan, xudo xohlasa. Tekstil asosan akada. Aka, qalay ketyapti ishlar? Ishlar yaxshi, Xudoga shukur. Kayfiyat ko'tar, aka. Savdolar yaxshi. Umuman, Wildberries haqida qanaqa fikringiz, aka? Wildberries haqida zo'r. Реально, aka, shu yerda turib qilsa bo'lar ekanmi? Bo'ladi. Bo'ladi. Rossiyaga Yo'q, bormagansiz? yo'q, man bormaganman. Qizil площадь ga boraman deb turuvdingiz. Borasiz. Xudo xohlasa, aka. Umuman, aka, biz haqimizda qanaqa taassurot, aka? Обратный связь, aka, misol. Обратный связь, mana hozir 1,5 yil bo'ldi. Mana o'tirib, choy poy ichib, baribir noutbukim ham oldimda. Xatolarimni ko'rib, to'g'irlab berishdi. O'sha joyda xatolarim bor ekan. Muhammad Ali baraka topsin. Ustoz, rahmat sizga kattakon, shunchalik anaqa поддержка qilib turasiz.